Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali rediska orqali bir necha kasalliklarga davo topish yo'lini aytib o'tamiz. Agar yuz teringiz quruq bo'lsa, ertalab va kechqurun tonik o'rniga rediska sharbati bilan arting. 10 daqiqadan so'ng yuvib, krem surting. Bir nechta muolajadan keyin yuz terisi elastik, mayin va to'yingan bo'ladi. Siydik chiqarish bilan bog'liq kasalliklar. Sistit, uretritda 30 ml rediska sharbatiga 50 ml tabiiy qizil vino hamda 200 ml suv qo'shiladi. Bu aralashmani bir kunda 2 mahal ovqat paytida ichish lozim. Davolanish kursi 10 kun. Bunday retsept buyragidagi qumlarni tushirish va o't qobidagi muammolardan ham qutulish uchun foyda beradi. Angina kasalligida esa rediska sharbatiga teng miqdorda suv qo'shib, tomoqni chayish lozim. Sog'ayishni tezlashtirish uchun mazkur ichimlikni bir osh qoshiqdan 3 mahal ichish ham mumkin. 3 kundan so'ng tomoqdagi og'riqdan butkul xalos bo'lasiz. Kam qonlikda quyidagi muolaja foyda beradi. 50 ml rediska sharbatiga lavlagi va sabzi sharbatini qo'shib, ko'zachaga soling va gaz patnisida past olovda 3 soat qaynating. Tayyor qaynatmani bir osh qoshiqdan kuniga 4 marta ichish lozim. A vitaminozda 50 ml rediska sharbatiga 100 ml sabzi sharbatini qo'shib, ertalab nonushtaga iching. Kurs davomiyligi 1 oy. Pigment dog'larini yo'qotish uchun haftada 3 marta rediska sharbatidan niqob tayyorlab yuzga surting. Uni tayyorlash uchun 1 choy qoshiq sharbatiga petrushka, bodring hamda ancha miqdorda smetana qo'shiladi. Tayyor aralashmani yuzingizga surtib 20 daqiqa qoldiring. Yuzingizni yuvganingizda teringiz tiniq tortib, dog'lar rangsizlangan bo'ladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.